Mana, akalar, simentalimizni hozirgi реальный videosi mana. Qo'yapmiz, ko'pchilik videolarni ham so'radi. Mana kallalari, joning sog' bo'lgur. Shalpan qulog'idan ishqibozchilikka tashlab qo'yib boqadigan bo'lsaydi. Akalar, sizlar mollarni ko'rmayapsizlar-da, bu molni qanaqaligini. Orqasi iliklari baquvvatligini qaranglar, mana iliklarini. Qo'ch, kallangni ko'rsatib ber, jonivor. Akalar, ulib qolinglarmi, buni bo'zay ha kelavermaydimi? Ulib qolinglarmi, ulib qolinglar. Buni narxi muhim emas, molni o'zini bunday maza qilib bunday boqadigan odam olsin. Narxini o'ylamanglar. Bu mollarni ha deb ham chiqavermaydi buni bo'zaylar. Akalar.